Hamma ayb o'zingizda. Meni ayblashni bas qiling. Men aytgandim sizga vaqtida harakatini qiling degandim. Siz nima qildingiz? Kredit olib biznes qilmoqchi bo'ldingiz, o'xshadimi? Ey, kutaman deganding-ku. 5 yil kutdim. 5 yil kutdim Shahboz aka. 5 yil sovchilarni qaytardim. Lekin endi ota-onam kutishmaydi. O'zi faqat pul topish kerak ekan bu hayotda. Ha, pul topish kerak. Alo. Sizga oxirgi ogohlantirish. Agar qarzdorlik vaqtida to'lanmasa, ishingiz sudga oshiriladi. To'lamayman. Qamasang qamavorlaring. Ha, oyi. Nima bo'ldi? Gaplashdingmi? Ha, gaplashdim. Mendaqalarga beradigan qizi yo'q ekan. Puli bor boy odamga berar ekan qizini. Shuncha kutib, yana ozgina kutmabdi o'g'lim. Kreditini to'lardik. Dadang ham harakat qilyapti. Men ham siraklarimni sotaman. Yaxshi bo'ladi hali. Oyi, qanaqasiga yaxshi bo'ladi? Ertaga ishim sudga oshib ketadi, qamab yuborishadi. Bo'pti, oyi, keyin gaplashamiz. Nima ustimdan kulyapsan? Seni shu bitta darding bor ekan, xolos. Bu qanaqa dard? Onamni o'ldirgan. Ha? Jinnimisan? Dardlar hamma o'zi ko'tara oladigan darajada bo'ladi. Onam men uchun o'zini qurbon qildi. Siz bo'lsa bitta qizni deb onangiz bilan gaplashishingizni qarang. Zo'r. Alo. Ha, oyi, bo'lmaydi o'qiz.